Assalomu alaykum barchangizga do'stlar. Bugungi videoroligimizda headshot urush kodlarini chiqarishga qaror qildim. Bundan oldin kanalimda yangi bo'lsangiz, buni bilishingizni so'rab qolamiz. Like va ijobiy fikrlar bilan qo'llab turganlarga kattakon rahmat. Xo'sh do'stlar, videoni boshlashdan oldin Instagramimizga kelgan SMS'larga javob berib o'tamiz. Shohruh Unarovdan SMS kelgan. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlaringizga omad aka. Aka, men sizni YouTube'da kuzatib boraman, hamma videolaringizni ko'raman, qayta-qayta ko'rib boraman, omad aka. Assalomu alaykum Shohruh Unarov, shunchalik e'tibor uchun katta rahmat sizga. Sizga ham omad tilab qolaman. Xo'p, keyingi nimamizga o'tamiz. Umarqulov 09. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Addacha o'shashni o'rgating. Aka, men sizni fanatingizman, faqat addacha o'shashni bilmayman. Gap yo'q, xursand bo'ldim. Sizga video tariqasiga ko'rsatib o'taman. Birinchi navbatda video nastroykamizni normal holatga keltirib o'tamiz. Xo'sh, pritselni iloji boricha kattaroq qilamiz. Headshot urish uchun osonroq bo'ladi. Keyin tajriba o'sgandan keyin o'zini maksimal o'yinizni top olsangiz, pritselni srednya qilib o'ynasangiz ham bo'ladi. FPS Max odatda standart 101 bo'ladi. Siz agar botlar bilan o'ynamoqchi bo'lsangiz 200 yo 300 qilsangiz ham bo'ladi. Mana hozir FPS ni 30 qilganimizda ko'rdingizmi? Attacha sekin ishlayapti. Attachani ko'ryapsizmi? Agar o'shani biz hozir 60 ga qo'ysak 60 ga o'sha o'ynasa ham bo'ladi. Misol uchun qaytib kelish nimasi tezlashgan bo'ladi. 300 ga qo'ydik. Ko'rasizmi, вообще qimirlamaydi. Agar 500 ga 600 yo 500 qo'ysak, u вообще qimirlamayapti. Xo'sh do'stlar, keyingi SMS'ga o'tamiz. Big Boss 8998 dan kelgan SMS. Assalomu alaykum, menga kontrolda tezroq yurdiradigan kod kerak edi. Assalomu alaykum. Xo'p, hozir ekranda kodlarni chiqaramiz. Ana shu kodlarni belgilaymiz. O'zi maksimal tezlik hammaga standart qo'yiladi. Ozgina tezlik o'sishi mumkin. Bu koddan keyin undan ortiq tez yuradigan kodlar uji chit bilan ishlaydi. U chit maxsus shunaqa programmalar bor. Shuni qo'ysa keyin har xil nimalar turklar qilsa bo'ladi. Bunda shu keyingi SMS'ga o'tamiz. Assalomu alaykum. Client listni faqat sazdat qilganga ishlaydimi yoki igroklarga ham ishlatsa bo'ladimi? Yaxshi savol bo'ldi. Assalomu alaykum Shohruh Mahmudov sizga. Client list qo'yilgan odamda ishlaydi, boshqalarga ishlamaydi. Misol uchun siz client listni qo'ydingiz, faqat shu kompyuterda ishlaydi, boshqa kompyuterga ishlamaydi. Xo'sh, videoni boshlaymiz do'stlar. Do'stlar, avval Counter Strike'ga kirib, kodni yozmasdan o'ynab ko'ringlar. Keyin kodni yozib, natijasini ko'rasizlar do'stlar. Mana shu hamma kodni mavzu ekranga chiqaraman. Разминируй бомбу. Headshot.